ko'rmagandak bo'lib kelsin xudoyim bolalariga bosh bo'lsin xudoyim shu kelganinglarni o'ziga rahmat bolam tan joninglar sog' bo'lsin alloh razı lohim dandalaringni zog qilsin xudoyim riziqlaringni but qilsin umrlaringni uzoq qilsin yuzlaringni yor qilsin tilrni uzun qilsin topganlaring to'y bo'lsin yeganlaring qo'y bo'lsin allohim o'zi panahida avaylab asrab bersin xudoyim alloh rozi bo'lsin hammaa rahmat sizlarga hammakam katta kichkina qanaqa ehson qilgan bo'lsa hamma dargohida qabul qilsin inshaalloh sizlarni ham mana bu xonalaringi tez orada olloh mana shu yetkazib chiroyli qilib ta'mirlab berishini nasib qiramazon oyii hammanglarga muborak bo'lsin zamonki insonlar ne'matlarga ko'milib yashar ammo yaxshilikdan bahs etilsa taroziga yugurar unda ko'pmi yo menda ko'p bas qilishning tom zamonidir azizlar yaratgan haq bizga o'lchamay bergani kabi biz ham o'lchamay ulashaylik zotan aslida baxt deganimiz shudur. bilasizmi haqiqatdan eng baxtiyor insonlar bu o'zgalar baxtiga sababchi bo'lgan insonlardir hech qachon unutmang sizning baxtingiz o'zgalarning baxtidadir